Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Java dasturlash tili bo'yicha 10-chi darsimizga xush kelibsizlar deb qolamiz. Bugungi darsimiz ham oldingi darslarga qaraganda ancha qiziqarliroq dars bo'ladi degan umiddaman. Bugungi o'tadigan narsamiz Java dasturlash tilidagi metodlar. Ya'ni men konspekt qoldim, yozib oldim, yo'l kerakli bo'lgan narsalarni. Va biz darsimizni boshlasak bo'ladi. Doimgidek birinchi nazariy qismidan boshlaymiz. Metodlar nima? Metodlar bizga shu Java dasturlash tilida bir ishni har xil qilib va ko'p joyda bir xil ishni takrorlaydigan bo'lsak, o'zimizga asl metod yozsak bo'ladi. Aynan bitta metod degani o'zbekchaga olib qaraganda usul, usul deb tarjima bo'ladi. Ruschada funksiya, hamma har xil aytadi, metod, funksiya yoki usul deb aytishadi. Bitta ishni shu har xil usulda bajarish mumkin yoki har xil qiymat bergan holda bajarish mumkin. O'shani metodlarda bemalol bajarsak bo'ladi. Xo'sh, Java dasturlash tilida funksiyalar faqat chaqirilganda ishlaydi. Funksiya bizga bitta vazifani har xil ko'rinishda bajarishimiz uchun kerak. Bu ishni esa biz funksiyaga berilgan parametrlar orqali bajaramiz. Xo'sh, bu yerda bitta metod yozilgan. Kelinglar, mana shuni hozir biz bitta yozib ko'ramiz. Metodda metod ichida yaratib bo'lmaydi, ya'ni bizani hozir bizga main metod ichidamiz. Metodda faqat klasslar ichida bo'lish mumkin. Xo'sh, bitta metod yaratamiz. Static keyword bilan. Xo'sh, void, ya'ni o'zida hech narsa qaytarmasin. My method. Hozircha bunga parametrlar bermaymiz. Xo'sh, bu qisqacha metodni yaratilishi. Hozir metodni keyin aytgancha metodlarni doim kichkina harf bilan yozish tavsiya qilinadi. Endi ko'rib chiqamiz. Misol uchun masalan yozganmiz, my method bu metod nomi, ya'ni funksiya nomlash orqali o'zimizga kerakli bo'lgan joylarni chaqirib ishlatsak bo'ladi. Endi mana shu my method nomi bilan static esa metod obyektga emas, balki klassga tegishli ekanligini anglatadi. Hozircha static degan anaqani joyli anaqa qilmay turaylik. Keyinchalik OP darslarimizda bu narsani tushunib olamiz. Void esa metod return type yo'qligi, ya'ni u hech qanaqa o'zidan ma'lumot qaytarmaydi, faqat ichida mana bu yerda yozgan kodimizdan bajaradi xolos. Ya'ni funksiyamiz bizga hech narsa qaytarmaydi, faqat ichidagi kodni bajaradi. Xo'sh, demak, buni qilib ko'ramiz. Masalan, bu sistema print qilsin. Jahongir. Endi bu metodimizni ishga tushirishimiz uchun biz main anaqada main funksiyada buni yozib chaqirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni main funksiya doim dasturimizga ishga tushganda birinchi ishga tushadigan narsa. Xo'sh, mana my method desam chiqyapti o'zi. Mana shunaqa qilib chaqirib oldik. Chaqirganimizdan keyin mana metodimizni rangi sariq rangga o'tib qoldi. Ishga tushiramiz. Mana bizga Jahongir degan narsani chiqarib berdi. Ya'ni biz qattadir Jahongir degan narsani chiqarmoqchi bo'lsak yoki qaysidir boshqacha amal qilmoqchi bo'lsak, masalan, men my method deb chaqirsam, masalan, 4 marta Jahongir deb chiqadi. Ya'ni buni bu narsani 4 ta joyda, masalan, systematic print yalan qilmasdan, masalan, my method desam, o'zimga shu Jahongirni chiqarib beradi. Metodlar bizga mana shu narsa uchun kerak, ya'ni biron bir vazifani turli xil joylarda va turli xil paytlarda ortiqcha kod yozmasdan qayta-qayta ishlatishimiz uchun. Xo'sh, tushunarli. Metodni chaqirish. Mana ya'ni main anaqiga my method deb chaqiryapti. Bu yerda metodni yozib olgan, yana qilib qo'ygan. Endi xo'sh, biz yaratib olgan metodimizni ishga tushirish uchun uni main metod ichida chaqirishimiz kerak bo'ladi yoki klassni istalgan joyda chaqirib ishlatishimiz mumkin. Metodni chiqarish uchun uni nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Agar bizning metodimiz argumentlarga ega bo'lsa, uni chaqirgan joyimizda
joyimizda argumentini berishimiz kerak. Xo'sh, endi metodga parametr va argumentlar berish. Xo'sh, endi bu qanaqa? Biz metodimizdan tashqaridan turib ma'lumot berib yuborish uchun unga parametr qo'shishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz metodimizni yaratgan joyimizda my metodga, ya'ni type parametr yani nomi parametrimizdan type yana parametr nomi. Bu yerda keyin o'zimizdan qilinish kerak bo'lgan narsalarni bajarsak bo'ladi. Xavfsizlik o'z parametrlarini berib yuboramiz. Mana shunaqa qilib. Xo'sh, mana bu yerda anaqa bor my metodga ya'ni parametr berilgan. Endi biz ham mana shunaqa parametr bo'lib ko'ramiz. Undan oldin buni o'chirib tashlaymiz. Xo'sh. Bitta parametr yozaylik. Masalan, string tipda bo'lsin va u developer bo'lsin nomi. Xo'sh, endi bu yerga developerni ga plus qilib bizga qanaqa chiqarib bersin? Android developer deb. Xo'sh, endi bu yerda bizda metodlarimizni chaqirgan joyimizda bu bizga hozir xatoliklar beradi. Qizildan qanaqa chiqarib qo'yadi. Ya'ni bizga bu yerga anaqasini berib yuborishimiz kerak, argumentini berib yuborishimiz kerak bo'ladi funksiya. Shu yerga text bersak bo'ladi. Xo'sh, Jahongir desam mana bu yerda masalan nimaga qiymat berayotganimni ko'rsatib turibdi. Developerga, mana bu yerdagi developerga sen qiymat beryapsan deyapti. Xo'sh, buni boshqacha qilib bersak ham bo'ladi. Masalan, bitta string tipdagi o'zgarishni ochib olib, text masalan name deb nomlasak va unga azamat deb berib, bu yerda masalan name deb berib yuborsak ham bu narsani biz anaqa qabul qilaveradi. Bizani metodimizda, chunki buni type ham string, bizga bu yerga string olasan deganmiz. Xo'sh, bu yerga masalan int beradigan bo'lsak, bizda xatolik beradi. Chunki biz bu yerga string tipdagi argument beramiz deb bu yerga string tipdagi parametr yozganmiz. Xo'sh. Bitta ishlatib ko'raylik. Xo'sh, endi masalan Jahongir Jahongir. Xo'sh, endi my method azamat mat endi xuddi mana shu bitta kopya qilib Abdulaziz deb qo'ysak. Xo'sh, mana endi bizga chiqarib berish kerak bo'ladi. Mana. Xo'sh, mana endi ozgina joy tashlab qo'ysak, chiroyli chiqadi. Masalan, qarab o'qil. Xo'sh, mana. Jahongir Android developer, Azamat Android developer, Abdulaziz Android developer. Ya'ni bizga bu yerga masalan string tipdagi qiymat beramiz, ya'ni parametr qo'ysak va tashqaridagi argumentimiz berib yuborsak, bu argumentimizga mana shu yerga kelib developer o'rniga kelib joylashadi. Va funksiyamiz, metodimiz ishga tushganda bu yerda masalan developerga qo'shilgan qo'shuv Android developer bizga chiqarib beradi. Ya'ni bu yerda berayotgan qiymatimiz mana bu yerdagi developer bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerda parametr bo'lsa uning bu argument bo'lsa uning parametri hisoblanadi. Xo'sh. Misol uchun mana bizani boyagina qamiz yuqorida bizning metodimiz string fname parametr oladi va metodimiz undan foydalangan holda uning ustidagi operatsiyalar bajaradi. Metodni chaqirgan joyda esa biz unga argument berib yuboramiz. Masalan, my method Jahongir deb mana bu yerda berib yuborganmiz. Eslatma bor, bitta parametr metodga o'tkazilganda u argument deb ataladi. Shunday qilib yuqoridagi misolda fname parametr mana bu esa Azamat Jahongir Abdulaziz bu argumentlar. Xo'sh. Ozgina qo'rqibdi. Yuqoridagi misollar ishlatilgan void call so'zi o'zidan qiymat qaytaruvchi metodlar haqida ko'ramiz endi. Xo'sh. Ya'ni o'zidan biz biron bir operatsiya beramiz, unga u keyinchalik o'zidan qiymat qaytaradi. Hozir buni ko'ramiz. Yuqoridagi misollar ishlatilgan void call so'zi, ya'ni mana bu void call so'zi. Void call so'zi metod qiymat qaytarmaslik kerakligini ko'rsatadi. Ya'ni void bersak, biz faqat uning ichida kod bajaramiz, boshqa masalan o'zidan qiymat qaytarmaydi. Metod qiymat qaytarmasligi kerakligini ko'rsatadi. Agar metod
qiymat qaytarishni istasangiz void o'rniga primitiv ma'lumot turlaridan foydalanishingiz mumkin. Masalan, int, char, boshqalar. Masalan, keyin uning ichida return console'dan foydalaning. Xo'sh. Kelinglar buni ana qilib qo'yamiz. Ya'ni yopib qo'yamiz. My metodimiz hozircha bizaga hozir qaraylar-da. Masalan, my metodni o'zini men my method chaqirilayotgan joyini kommentariyaga olib qo'ysam bo'ldi. My method ishlamaydi, chunki uni hech qayerda chaqirmayapmiz. Metod faqat chaqirilgan joylardagina ishlaydi. Xo'sh. Endi bitta int tipida yana qanaqa ochaylik. Int static int tipdagi o'tanaqa static int nomini plus number deb ataylik va metodimizni yaratib olaylik. Xo'sh, bu yerda hozir bizda o'sha qaytarib, ya'ni return qilishing kerak. Agar return qilmasang, buni void'ga o'zgartirib qo'ygan deyapti. Xo'sh. Ana hisob to'g'rilab qo'yilik. Xo'sh, bizani funksiyamizda ikkita parametr olsin, ya'ni int a va int b degan parametrlar olsin va bizaga return qilish kerak. Return qo'yish kerak. Tushunarli, masalan, return a plus b qo'yish kerak desak, bu bizani funksiyamizda a bilan b ga qo'shib jo'natadi. Xo'sh, mana shuni tushunarliroq qilib yozaylik. Ya'ni hozir nima qilib qoldi? Masalan, bitta o'zgaruvchimiz bor, s degan, u a plus b bo'ladi va bizani funksiyamiz return qiladi s ni. Ya'ni s o'zgaruvchimizni return qilib jo'natib yuboradi bizga chaqirgan joyimizda. Xo'sh. Endi buni bitta ishlatib ko'raylik. Xo'sh, plus number da chaqiramiz. Buni masalan metodni chaqirayotgan joyimizda ham ishlatsak bo'ladi daji. Shunaqa ajoyib anaqalari bor. Hozir masalan qaranglar, plus numberni ichida plus numberni chaqiraman va unga masalan 5 bilan 6 ni berib yuborsam, 6 ni berib yuborsam va yana bu yerda plus numberni chaqirib 5 bilan yana 6 ni berib yuborsam, bu yerda masalan men metodni ichiga metod berib yuboryapman. Ya'ni biz hozir ishga tushirganimizda sistemat printlan qilmadik. Sistemat printlan qilib buni ichiga solib qo'ysak, shunda bizga natija ko'riladi. Xo'sh, mana bu yana qani o'chirib tashlasam, qolib ketgan ekan. Nima o'chirib tashlasam, ammo yo'q. Xo'sh, mana bizga 22 qaytyapti. Xo'sh, 5 ga 6 ni qo'shsa 11, 5 ga 6 ni qo'shsa 11. Ya'ni bu yerda xuddi masalan bitta 11 va 11 sonlari bordek gap berdi. Ya'ni bizga plus numberni chaqirayotganimizda u o'zida int qaytaradi. Ya'ni biz int kerak bo'ladigan joyda uni intga naqib qo'ysak bo'ladi. Masalan, qaranglar, yana mana bunaqa operatsiya qilib ko'rsak bo'ladi. Int masalan b degan o'zgaruvchimiz bor. Int b o'zgaruvchimizga plus numberni masalan 50 ga 50 ni qo'shganini qasam berib yuborsak bo'ladi. Va system out printlan qilib masalan b ni chiqaradigan bo'lsa, bizga hozir 100 degan javob chiqishi kerak. Mana 100. Sababi bu mana bunaqa ishlayapti. Int b degan o'zgaruvchimizga teng deganimiz plus number degan metodimizga va plus number metodimiz o'z vazifasini, ya'ni ikkita sonni qo'shib beradi. Anaqamizga argumentlar beraveramiz, 50 50 u argumentlar mana bu yerga keladi va o'z operatsiyasini bajaradi. S degan o'zgaruvchimiz bor, plus number metodimizdan ichida u metodimizda masalan a bilan b ni qo'shib return qilib, ya'ni ikkita sonni qo'shib orqaga qaytarib yuboryapmiz o'sha qiymatni. Va uning tipi mana bu yerda biz int tipda dedik va bu yerda bizaga int qaytyapti va biz uni bemalol int o'zgaruvchiga ola olamiz. Mana shunaqa narsa met.
Ve bu narsani mesela bize endi mesela plus number'ı xohlaganimizcha ishlatsak bo'ladi. Xohlagan joyimizda ikkita sonni qo'shmoqchimiz bo'ldi, mana shuni chaqirib bemalol ikkita sonni qo'shib olsak bo'ladi. Metodlarning eng qulay tomoni ham shunday. Bize aynen int emas, mesela long qilsak bo'ladi bu narsani. Mana long qilsak uje mana qarayapsiz, ko'rsangiz bu yerda uje bizaga longga ola olmaysan bu tip bu ma'lumotni deb. Ve lekin bu yerda long tipda ma'lumot qaytargani bilan uning parametrlarga buning hech qanaqasi yo'q. Muammo keltiradigan joyi yo'q. Faqat o'zidan bu long qaytaradi xolos. Xo'sh, mana shu narsa, xuddi shu narsa bize ikkita sonni qo'shmoqchi bo'lsa, endi bemalol mana shu yozib qo'ygan funksiyamizdan foydalansak bo'ladi. Ya'ni qandaydir matematika anaqalari bo'lsa, x yo n shunaqa anaqalar bo'lardi maktabda. Xuddi o'shanaqaga o'xshab, masalan, qanday ishlashini ko'rsatamiz-da, bu yerda bize aynan qanaqadir kod yozishimiz, aniq son berishimiz shart emas, ya'ni uni tashqaridan berib yuboramiz. O'zidan ma'lumot qaytaruvchi anaqalar shu. Mana bu yerda o'zimizga xohlagan taypimizni qo'yib va bu yerda o'shanaqa taypga o'zgaruvchi qaytarsak, shuni o'zi kifoya. Mana misol uchun bu yerda 5 ga любой sonni qo'shib chiqaryapti. Masalan, 5 ga 3 qo'shyapti. Masalan, bu yerda 5 aniq bor, lekin bular bitta anaqa bilan ishlayapti. Xo'sh, endi umumiy biz metodlar ichida operatorlar, ya'ni if else, looplar, umumiy olib qaraganda hamma narsani bajarishimiz ham mumkin. Bugungi darsimizda shunday iborat. Kelgusi darslarda uchrashguncha hammangizga xayr deb qolamiz do'stlar. Bugungi metodlar mavzumiz hammamiz uchun tushunarli bo'ldi deb umiddaman. Va bu anaqani biz GitHub'dan ko'rsak bo'ladi. Bu kodlarni albatta GitHub'ga saqlab qo'yamiz. Keyin savol va takliflar bo'lsa, biron bir tushunmayotgan joylaringiz, muammolar bo'layotgan bo'lsa, albatta bizning Telegram kanalimizga o'tgan holda savollaringizni yo'llab qo'ysangiz bo'ladi. Barchangizga katta rahmat do'stlar.